Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan 1105 motobloglarimizni обзор ini qo'yamiz. Xudo xohlasa, inshaalloh, mana sizlarga bir chiroyli обзор ni qiladigan bo'ldik. Haydab kelishyapti. Eshakdan bosib turib, hozir endi sizlarga просто ko'rsatishga sifatlari zo'r ishlangan 1105 motoblogimiz. Akalar, suv tekindan suv tekin narxi, komplektatsiyalarda universal pluglari bor va kamiga sizlarga frezerlar qo'shib beriladi. 2200 demaymiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin, 1105 2200 dollar demaymiz. Akalar, sunnati uchun, akalar, 100 dollar yana sunnatib beramiz. 2000, 2100 dollardan qilib beramiz. Оптом bazadan xohlagan turdagi motobloklar, to'rt ballonchali motoblok hamma turlarida mavjud. Bemalol kelaverasizlar. 2100 dollardan ketdi. Kelib, like deb, подписка ni bosib, guruhga a'zo bo'lib, kelib cheklanmagan miqdorda olishingiz mumkin. Sizlarga bu katta aksiya, katta video tayyorlayapmiz. Nasib bo'lsa, guruhga kirib ko'ringizlar. Kimga kerak bo'lsa, akalar, kelib xarid qilishingiz mumkin. Вообще, удар ishlangan. O'zi ham borku, вообще tezligini qaranglar, tezligini. Akalar, bu kam 30-40 tezlik bilan yurib ketadi. Sifatlari zo'r ishlangan 1105 motobloklarimiz bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, kattalar, dizellardan ham bugun bemalol hammasini aksiyasini tushuntirib o'tamiz. Akalar, kanalga a'zo bo'lib qo'ying, like, подписка ni bosib qo'ying. Kimga nechta kerak bo'lsa, dizellar kichkinalardan tortib, mana kichkina 73 dan tortib, to kattalarigacha bor. Hamma turlarida mavjud. Akalar, bilasizlar, bizlar оптом baza, оптом narxlarda pastda nomerlar qoldirganmiz, telegramlar bor. Kechga bemalol telegramni yozsangiz, bemalol nima qilib beraveramiz. Kelyapti, mana bemalol ko'rishingiz mumkin, mana. Bu qarang, katta nimani yo'lga qoldirib keldi. Kobaltni, mana Kobaltdan poyga qo'yib, Kobalt yo'lga qolib ketdi. Ko'ryapsizlarmi? Kobalt yo'lga qolib ketyapti. Akalar, bu nima degani bu? Qaranglar buni. Burishdi. Вообще nima-ku, professional. Kobalt yo'lga qoldirib yubordi, mana Kobalt. Bu xitoylik ekan, mana bu Kobalt egasi. Bu endiga bu parti burib, endi burib ol sen ham, endi bo'ldi endi. Mana, ko'rasizmi, mana tez yurishdi. Akalar, kimga kerak bo'lsa, 2100 dollar. Plugi va frezerlari komplektatsiyasida beriladi. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Like, подписка ni bosib kelgan hollarda. Kimga nechta kerak bo'lsa, 7 ochlik hamma turlaridan mavjud. Подписка ni bosasiz, jonlaringiz sog' bo'lsin.